Barchangizga yana assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mo'tkabek. Aziz donachilar, bugungi videolarimiz Buxoro avtomobil bozoridan Spark narxlari bilan hafta kuni yakshanba kun sanasi esa 25 avgust 2024 yil. Bizni musofirlikdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz oltin boshingiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat yetsin. Hammalaringizga nasibingizni aylantirib qolamiz. Instagram kanalini yuritishni boshlaganmiz. Bek Buxoro Instagram kanaliga o'tib obuna bo'lsangizlar, u yerga ham holat yaxshi bo'lgan, narx arzon bo'lgan avtomashinalarni chiqarib boramiz. Xullas, musofirdagi akalarimiz sog'-salomat oila bag'riga yorug'lik bilan kirib kelishsin. Hammalaringizga nasib bo'lsa, aylantirib qolamiz. Sparklar narxiga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga Fortuna biznesdan yangilik. Endilikda davlat banklari bermagan imkoniyatni Fortuna biznes beradi. Ya'ni 2000 yildan yuqori ishlab chiqarilgan avtomashinalar garovaziga naqd pulda kreditlar beramiz. Xullas, bozorga borasiz, ana shu avtomashina olishga 20 million yoki 30 million pulingiz yetmay qoladi. Avtomashinani olib kelsangiz, garov evasiga, Fortuna biznesingizga, 2 savatga, ish haqi kafillarsiz, bitta pasport evasiga pul chiqarib beradi, naqd pul ko'rinishda. Xullas, undan tashqari minib yurgan avtomashinangiz bor, sizga pul surishni kerak bo'lib qoladi. Bemalol shu yerga tashrif buyurib, o'zingizni minib yurgan avtomashinangizni garov evasiga naqd pul ko'rinishda mikroqarz olishingiz mumkin. Adresimiz Buxoro shahar, Detskiy bazarni shunaygina chorrahasida Fortuna biznes. Ekranda telefon nomerlar. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga har doimgidek kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi mana bunaqangi bav rusumidagi yuk avtomashinalarimizni keltirishni yo'lga qo'ygan. Endilikda mana shunaqangi avtomashinalarni xarid qilib, siz o'zingizni, oilangizni mana shu o'zimizni ona yurtimizga ham tebratsangiz bo'ladi. Xullas, taklif qilib qolamiz, narxlari arzon. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangizlar, Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilmoqchiman degan mijozga, obunachimizga aytib o'tganimizdek, kompaniya tomonidan sizlarga chegirmalar qilib beriladi. Xullas, metan, propan 100% o'rnatsa bo'ladi. Taklifimiz mana shunaqangi avtomashinalarni egasi bo'lishlik hammalaringizga nasib qilsin. Qani videoga marhamat. Sparklardan ko'rsatishga boshladik hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 25 avgust 2024 yil. Birinchi avtomashinamiz mana shu Spark. Mana yangi motor, konditsioner, ABS-lari bor avtomashinamizda. Xo'p. Diskisi Euro, balonlari, holatlari zo'r. Shu izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Shol kiydirilmagan, korobka mexanika, ABS temalari bor. Deflektorlar qo'yilgan. Xo'p. Avtomashinamiz umumiy ko'rinishi. Rahmat aka. Aka yili 2000. Yili 2018. 18. Yurgan 2019. Yurgan nechta? 50000 ta haqqoniy. 50000 ta. Kraska tozami? Polni radnoy. Polni radnoy. Puli nechta so'rayapsiz? Puli 7.5. 7.5 so'rayapsiz. 7.5 so'rayapsiz. Yana kelishtirib beramiz, anasi bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 311. 311. 78. 78. 77. 77. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. 17 yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasidan davom etamiz. Xo'p. Yangi motor. Xo'sh. 4-chi pokoleniya metan avtomashinamizga mana. Konditsioner, ABS-lari bor. Xo'p. Stakka diska, balonlari, holati ham ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Shol kiydirilgan, ninolim tashalmagan. Avtomashinamizni salon qismi. Kraska qanday bunga aka? Kraska polnishtir radnoy, a? Umuman yo'q. Yurgan nechta? 58 yarim, a? Metanda. Narxi nechta so'rayapsiz? 7.5. 7.5 so'rayapsiz, yana kelishamiz. Kelishamiz. Aha. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 646 16 33. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Spark avtomashinamiz. Xo'p, mana sizlarga aziz do'stlar, Spark avtomashinasidan davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Spark avtomatmi? Avtomat. Avtomat so'raganlar diqqatiga. Yangi motor, konditsioner, ABS,
3 pakalini metan gazları bulan birgelikte. Diske, sake diske, balonlarımız havladı ziyor. Şuna izolatse bömegen. Oyunlarımız knopkada. Çol kidirilgen, kidirilmegen, nin oğlum taş almagen. Karabka avtomat, audio sistemaları bu. Bana. Avtomaşinamızın umumi görünüşü. Metan gazları, hemen asası. Tayyor, 4 yumuşak balon. Kraska bor mu aga? Bir tek Kirilos'ta petnosu bor. Yili 2018. 2019. Yürgen masofası şey? 81.000. Narkın hiçbir süre mi zimde? 8.300 süre. 8.300 aytilişi ha aga? Aytilişi. Yine üstüge savdosu bor. Ha, telefon numar? 91'lik 312 72.00 Kimge makul gitsen marhamat Allah'a geç kısla. Hoş ben Aziz Doblanca sizlere Ukrayna'daki Spark avtomaşinasından devam etmemiz. Bukhara avtomobil bozurduğun KBS bor, konsenerler bor, yok olgısı benzin avtomaşinamızda Kamel akrimatörlerden diskası euro balonlarımız yumuşak. Hoş şuna izolatsiya bo'lgan avtomaşinamız. Oynala knopkada tomları geçe mi? Mana. Xullas pol üstü, kapot, kirillo hamma joygacha shunga bo'lgan. Chol kiydirilmagan, korobka mexanika, monitor. Mers deflektorlar qo'yilgan. Xo'p. Stoplar pistonchini qo'yilgan, mers. Xo'p. Mana. Avtomashinamizning umumiy ko'rinishi. Yurgan nechta aka buni? 60000. Yurgan 60000 ta, kraskasichi? Bir tek kirilosta petnosu bu. Narkı neç bildi yapsız? 7800 soruyormuş. 7800 soruyormuş. Yılı neç ediyiz? 20. Yılı 2020. Narkı 7800 soruyormuş. Üstüge savdosu bu. Kuduk olası kilişemiz. Telefon numarı zaten. 91'lik. 312. 72.00. Kimge makul gelse markama da lokaya çıkasla. Hıh, bana sıla gazi doblansa. Çoko süvettaki. Çoko mu? Cek ya mı? Kora. Kora rengindeki Spark. Yangi motor, 3. pakalini metan, kondisyoner, ABS. Diske sake diske, balonları, havlatları zor. Şuna izolatsiya bo'lmagan. Oynala knopkada, chol kiydirilgan. Polik tashalgan, korobka mexanika. Stopla, mers, pesochni. Хуп. Колонкалар қаноқа ака? Кен олдми? Хуп. Краскасы қанай? Ишта деталь. Ишта деталь краскасы бо. Орқа шопирнинг орқа эшиги билан крилосда краскасы бо. Нархи неч билдимиз? Буни 6000 бўлса берамиз. 6000 бўлса берамиз. Юрган нечта? 123 та. 123 мингда. 6000 дан туширамизми, туширмаймизми ака? Бир нима ерамига? Xayr, o'tamiz. Telefon nomeringiz ayting. 95lik. 415. 40-40. Kimga ma'qul kelsa, marhamat. Mana sizlarga aziz obunachilar, Salat Vesvitdagi Spark avtomashinasidan davom etamiz. Koreyski motor, konsener, 3-chi pakalini metan avtomashinamizga. Xo'p. Diskasi Euro Cobalt'niki balonlari holati zo'r. Shuma izolatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada, chol kiydirilgan, korobka mexanika. Audio sistemani nin olim tashalgan. Pozitsiya 2 mi aka? 1 2 qilingan. 1ni 2 qilingan varianti. Konsener ham qo'yilgan, ha? Qo'yilgan. Elektropodyomni turlarida metr 410. Aha, xo'p. Yil 2010 dedingiz, yurgan nechta buni? 191.000 da. Kraskasichi? Bitta ikkita petnosi bor. Pulini nechta so'rayapsiz? 5200 so'ralishi, yana kelishtirib arzon qilib beriladi. Telefon nomeringiz ayting. 93'lik 681 1181. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga Ukrainadagi Spark avtomashinasidan davom etamiz. Xo'p, propan gazda avtomashina birinchi pozitsiya ekan, yangi motor. Xo'p, diskasi Euro, balonlarimiz, holatlari ajoyib. Oynalar 3 noy, chol kiydirilmagan, korobka mexanika, audio sistema bor. Mana. Mana. Kolonkalar qo'yilgan. Xo'p, aka yili 2015.
Yürüyen yolu ne işte? 136 mıydı? 136 mıydı. Kraskası için? Kraskası pitonlar olunan, krillo da vakum var, lakin bilinmeydi. Çıkan kraskaya bakıyor. Ha. Narkı ne için soruyoruz? Narkı 6 bin diyorsunuz ki kilisemiz. Aytılış 6 bin dolar, yani kilisir var zaman bu belirli nasıl bir şey. Telefon numarı zaten. 94'lik. 94'lik. 263. 263. 18-11. 18-11. Kim yemek olur gizem arka var. Hoy, bana sizler gayet zor bunaşlar. Osman Sümit, kök rengdeki Spark avtomaşinasından dağım kulağımız. Bana Kareski motor. Üçüncü paketinde metan. ABS, kondisyoner. Aga biri kim bu yo Kareski motor? Ha. Birinci çıkan motordan mı? Birlik emas mı? Birlik emas, birinci motor. Ha. Diskesi Euro diski, balonla yumuşak. Üçüncü payız yiyken de. Şuma izlese bölmeden oynayalım. Knopka da bana. Çol kıydırılgen, inanalım taşarken. Karabka mekanik, audio stimalı. Ana bu yangi motorlar ne çilek aka? 1.5 aka. 1.2 yarım ha? 1.25. Xo'p, kraskasi bormi aka? Ha. Yili 2012 dedingiz. Sarafina pitmo bor. 12 dedingiz, yurgan nechta? 166 mingda. Narxi nechta so'rayapsiz aka? 5000 bo'lishi. 5000 dollar bo'lsa? Telefon numarınızı ayet edin. 99'lik. 336. 336. Kim yemek makul gelse marhamat. Koy bana sizler gayet zorlanırsa 2013 yılında işlep çıkarılırken Spark avtomaşinasından devam etmemiz. Yangi motor, 4 inç paketinde metan, ABS, kondisyonerleri bor avtomaşinamızda. Koy diski Euro balonları, holatları acayip. Şuma izolatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Çıxol kiydirilgen, polik taşırılgen, karabka mekanika barları bor bana. Hop. Bana. Aga yili 2013. Yürügen yolu ne işte? 235'te. Kraskalar için? Sarık kraskadan okka ötkarılgen. Narkın ne için biliyorsunuz? 5 yarım soru yapsız, yani kilişemiz. Telefon numarı zaten. 91'lik. 405 74 87. Kim yemek makul gelse marhamat aloqaya chiqasizlar. Mana sizlarga Ukrainadagi Spark avtomashinasi davom etamiz. Yangi abilsovkalar qo'yilgan, Kareski motor, 3-paketli metan, kondisioner ABS. Xo'p. Diskalar, noysaka diskasi, balonlari, holatlari ham zo'r. Shu mezalasi bo'lmagan, oynalar knopkada. Salon o'zining radnoy chuxoli. Karobka mexanika. Metan gazı bor. Kraskası kanaka? Kraskası orka krilosu da bor. Yili 2011 dediniz mi? Yürügen yolu ne işte? 160. 160 miydi? Narkı ne işbir söylüyorsunuz? 5 yarım. 5 yarım. Söylesin üstüge saldosu bor. Haka. Telefon numarı zaten. 95'lik. 317. 99-92. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar.